Самоуверенность imni oshiraman deb zalga chiquvdim. Nabira to'p ketdi. Hali shkaf birovlar bolalarni ko'rib. Hali bolalar bor, tupurganda testosteron tupuradigan muchali protein bolalar bor. Testosteron tupuradigan deydi. Qarang, qarang. Hop, peshona mira-mira bo'lib ketgan, tomirlari shunaqa katta mahallarga tomirlaridan she'r yozib olgan bolalar bor. Tomirlarga she'r She'r yozib olgan. Go'shidan albastir chiqadigan bolalar, to'g'risi. Voy, go'shidan. Qarang. Ashlarni ko'rib, nabira to'p ketdi. Aka, nimaga tayyorlanyapsiz bilmadim, omad tayyorsiz, to'g'risi inglizchani o'rganib. Tayyorsiz deydi. Andijoncha. Dana White UFC desa, Jon Jones man qo'yib beradi сразу desam, uka, trenirovkani boshlaymiz, gapirmay suvda ol dedi. Nima deb javob qaytaradi? Qanaqa qo'rqitaman uni? Aziz videolarni ko'rganman deb qo'rqitaman. Ko'rganman deb to'xtaydi. Подписка bosgan. Yo, Bekzufar aka menga подписка tashlagan deb qo'rqitaman. Uka, trenirovkani Beknazar aka boshlaymiz demoqchi Beknazar, bo'ldi. Bekzufar Kamen, aka. Kamen, Ha, Kamen. bo'ldi, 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 bo'ldi. Dedim, o, To'rtta ham siyli. toshlardan boshlaysan deb. Hali rangli toshlar ko'rsatyapti. Ustida Baby Shark deb yozilgan delfinni rasm tushirilgan. Tosh ko'taraman. Delfinni rasmi bor deydi. Pastda Ali aka o'zi ko'taradigan toshlar turibdi. Qoni bilan barmoq izlari chiqib qolgan. Ha, bunga anaqa Baby Shark anaqa o'zida qonlar chiqib qolgan barmoqlar deydi. Men tosh ko'taryapman, aka oldimda скакалка da sakradi, uchib ketib qolay dedim. Konditsioner tashqariga sovuq havo haydaverdi. Boshqa mahal trenirovka qilinglar sizlar, to'g'risi. Bizga o'xshagan bolalar ham trenirovka qiladigan mahal qilib Zalga chiqqanda.